yaxshi tayyorlanib oling bu uchrashuvni ko'rishga. Stadion to'lib toshganda Farg'onada bu jamoalar bahsida menimcha to'lib toshdi. Qarshida biroz muxlislar kam, lekin eng ashaddiylari kelgan. Ular baqiradi, chaqiradi, jamoalarni qo'llab-quvvatlaydi. Xullas butun o'yinni bayramga aylantirib beradi mana shu muxlislar, mana. Markaziy sektorlar ikkala tarafda ham to'lgan. Mana so'zimga isbot. Kamsonli bo'lsa-da, Farg'onadan kelganlar stadionda mana shunday atmosfera qayd etishyapti, ko'rsatib berishyapti va ular mevchiga qanchalik sadoqatli ekanligini ko'ryapsiz. Tayyorgarlik muxlislarda ham alohida. Shuning uchun men ham aytayapman, siz ham tayyorlanib oling. Boshqa ishlarni 1.5 soat, 2 soat keyinda surib turasiz, yig'ishtirib turasiz, futbol ko'ramiz. Turayev. Lütfullo Turayev. Kamdan kam murabbiylar qo'l ostida asosiy o'yinchi yetakchi bo'lib o'ynaydi. Nevchida to'p uchun kurashida har narsa ro'y beradi. Hech narsa yo'q dedi hakam, burchak zarbasi amalga oshirildi, darvozabon to'pni ushlab oldi. Juda ochilib ketgani yo'q, o'zini ko'rsata olmayapti. O'rtacha o'yin. Zarba! Abduvoq Nematov rikoshetdan keyin qiyinchilik bilan to'pni qaytardi, hujum davom etdi. Nevchi boshladi. Xavfli bo'ldi. Zarbadan keyin top himoyachiga tegib yo'nalishini Sharof Muhiddinov top yonida yuqoridan ko'tardi. Havoda kurashmi? Zarba, darvozabon olib chiqyapti. Abduvoq kartochka ko'rsatilganligini qayd etib berishar. Hozir o'sha Abduvoq Nematov qutqargan vaziyat. Zo'r tepgandi Sharof Muhiddinov. Yuqoridan top yetkazib beriladi. Sanang Nevchida, sariqlanglar ichkarida 6ta, chizig' ichida 6ta, ostonada 2ta. Demak, hamma hujumda. Standart vaziyatdan Nevchi foydalanishga yaqin keldi. To'pni darvozaga to'g'rilashga Nevchi a'zolarini va havoda kurashdi mana. Murchala harakat qilgan ekan, ammo top sheriklariga kelib, o'sha golli daqiqalarni qidirib yuribdi va yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Jarima maydonchasiga oshirildi. Himoyachilar qaytardi. Zarba Markodan oyog'iga yaxshi tushmadi. Bunchalik hammasini tepmasdi. Nevchida hamma standartlarni tepyapti. Mana bu darvozabonning nigohlariga e'tibor bering. Hakam ruxsat berdi. Zarba mushti bilan urdi Abduvoq, to'pni qaytardi. Nasaf, Nasaf deya olqishlayapti ajdarlar ishqibozlari. Mirchella, Mirchelladan top G'ofurovga, G'ofurov Sharofga, Muqiddinov aldamchi harakatlar bilan kirib boryapti, kirib boryapti, pas beryapti. G'ulom Qaydar G'ulomov topni kutib oldi, aylanib oldi. Nevchining endi keskinroq hujumi va ular jarima maydonchasida mana bunday holatda topni. Menimcha Stanoyevich hozir tep ko'rsa kerak. Ha, shunday bo'ldi. Himoyachilar qaytardi, zarba, gol! Hisob ochildi. Nevchi darvozasiga gol kiritdi Nasaf, lekin gol inobat. Ko'raylikchi, ofsayd bordik ko'rindi. Lekin biz takrorlab qarab ko'rishimiz kerak. Bu yerda boshqa o'yinchi qolib ketgan bo'lishi mumkin. Ko'ramiz. Agar gol bo'lsa, VAR'ni ko'ramiz deb qafas yo'qdagi qilmoqchisiz. Mana bu Markoning uzatmasi. Mana bu vaziyatdan keyin to'pni darvozaga to'g'rilagan futbolchi ofsaydda deb baholanyapti. Bu tomondagi so'nggi himoyachi qadrga tushmadi. U kurashga chiqib, himoyalanishga chiqib ketgan bo'lsa afzal. Muxlislar toza gol deb gol gol deb hayqirishyapti. Bejizga emas, shuncha kutilyaptimi, nimadir bo'lgan. Agar toza ofsayd bo'lganda bunchalik vaqt olinmasdi. Mana chiziq tortildi. Top chiziqni kesib o'tgan. Chiziqni kesib o'tdimi yo'qmi deb tushunishyaptimi? Unda chiziq tortib belgi qo'yib qo'yishgan, keyin bu bahsli do'stlar. Ofsaydmi, chiziqmi, to'pni oldini va gol. Qadrli do'stlar, VAR'ni ko'rmadi. Gol inobatga olindi. Xullas, Nasaf hisobni ochdi. Yordamchi hakam bayrog'ini noto'g'ri ko'targanligi ma'lum bo'ldi va bu yerda Nasaf gol urib, birinchi taymda hisobda oldinga chiqib olyapti. Ikkinchi davrada ham yana tarkib anchagina to'ldirildi. Mana bu zarba xavfli, lekin noaniqroq bo'ldi. Talab etiladi. Sherzod Nasrullayev o'z qanotidan yurishni boshladi. Ichkariga to'pni uzatdi. Havoda kurash bo'lish mumkin yo'q. Darvozabon tomonga bordi to'p. Muqiddinov yuqoridan tashlab berdi. Mana zarba. Himoyachi qaytardi. Olamov
Nefçi golge yakınlaşıyordukendik ve mana bu vaziyette imkoniyat zarba taşkı tomondan tur getirdi. Burçak zarbası hatta yol yol ekeyi top. Füt yapmış. Bir ağa yakandayı boğuladık uzatamız. Muhudina. Sabık NASA futbolcusu bugün Nefçi tarkibde infolardan biri. Topunu Umar uzaklaştırdı. Turak bir gelip aldı. Çemez Nasrullayev. Aybek Bozorov kutu yaptı onu. Şerzat Aybek'e kaldırdı topunu. Mazgaboy, Akmalda variantlar bor. U kanotga to'pni uzatdi. Mana shu nuqtadan ichkariga uzatma cross, havoda kurash, to'p Nefchi vakilidan ketdi. Mirchalla to'pni Muhammadiyev oshirgandi. Himoyachidan ketdi. Anjolik hakamning qarorini esa birozdan keyin bilib olamiz. 20 soniyadan keyin aniqrog'i imkoniyat. Zarba darvozabon o'z o'rnida. Mana Umar Eshmurodov qaytargandi. To'pni Toshmirzayev yaxshi oshirdi, o'sha uzoqlashtirib yubordi. To'roq biroz o'zdi. Ikkinchi bo'limni ham jamoalar yaxshi o'tkazdi. Hujumlar ketma-ketligida o'tdi vaqt. Nefchi ikkinchi bo'limda juda ko'p hujumlar qildi. To'p nazorati ularda bo'ldi. Nasaf vaqtini kutyapti va ikkinchi golga yaqinroq ham kelgandik edi. Hozir esa to'pni o'zida saqladi Javohir. Orqaroqqa qaytarib berdi. Akmal bilan o'ynadi. Yana paslar yordamida Nasaf o'sha ikkinchi golni urdi. İkinci golni jamoa urdi va g'alabani naqd qildi. Markaziy bahsda Chavis golni mana shunday nishonlayapti do'stlar. O'zi ham kutib yurgan ekan va futbolkasini ham yechib yubordi. 2-0 Nasaf bu o'yinni 6 ochkoli o'yinni 2 gol farqi bilan hal etishga juda yaqin. Juda yaqin. Ha gol o'tkazib yuborishi mumkin. Hakam yana 1-1 daqiqacha ko'rsa, lekin 2 gol o'tkazib yubormasa kerak. Bu ikkinchi sariq va futbolkasini yetganligi uchun bitta o'yinni o'tkazib yuborishi endi aniq bo'ldi. Bu o'yinni ham qolgan qismini endi zaxirada o'tkazadi. Gol urdi. Va Nasafning hujumiga e'tibor bering. Oxirigacha harakat qilishdi. To'pni darvozani ichkarisidan qaytaryapti. Turay. Turay to'p bilan birga kirib ketdi. Akmal bilan Javohir Sidiq juda zo'r o'ynadi. Va bu yerda himoyachilar ortida hujumchi xavf solayotganligini balki ko'rishmagandir. Mana shu joyida Turopovku kechroq qolgan ekan. G'ulomov. O'yin tugadi do'stlar. Nasaf Nefchini 2-0 hisobida mag'lub etdi. Buni qarangki, Nasaf legionerlari bugungi gollarga mualliflik qilib berdi va Nasaf g'alabasini ta'minlashyapti ular. Bugungi bahsda hal qiluvchi rolni o'ynagan futbolchilar do'stlar Andris Chavis hamda Jambuli Jigauri bo'ldi. Jigauri birinchi taymda gol urdi, o'yin so'ngida esa Andris Chavis farqni 2-0 ko'rinishiga keltirdi. Nasaf muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Nefchiga albatta keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Jamoani Turon bilan zaxira o'yini ham bor. Hali bu jamoa chempionlik poygasidan umuman chiqib ketgani yo'q.